rasmiy ish joyisiz. Ipoteka kreditini olish biz bilan oson. Mehri bo'lingan ayol. Oydinoy. To'g'risini aytsam, sizni yoqtirib qoldim. Bilasiz, men o'g'lim bor. Unga ona kerak. Qancha ayollar bilan gaplashdim. Menga uncha ma'qul bo'lishmadi. Demak, men nima desam, rozisiz shundaymi? Albatta. Agar menga yoqmaganda, bu tarzda gaplashib o'tirmagan bo'lardim. O'zingiz bilasiz, meni ham o'g'lim bor. Unga ham yaxshida. Unda o'g'lingizni hozircha vaqtinchalik oyizga topshirib tursangiz yaxshi bo'lardi. Sababi uyimizga kuni-kunicha o'g'limni tilini topkunicha o'g'lingiz oyiz bilan yashab tursa yaxshi bo'lardi. Keyin bemalol olib kelamiz. Bilmadim. Qanday bo'lar ekan? Kunarmikan? Nega ko'maydi? A butunlay o'sha yerda qoladi demayapman-ku. Yo'q, haligi. Voydinoy. Keling. Gapni ko'paytirmaylik-da, tezroq qaror qabul qilaylik. Xo'p. Sizga qo'ng'iroq qilaman. Oldin uydagilar bilan maslahatlashmasdan turib sizga bir nima deya olmayman. Mayli, maslahatlashing. Keyin yana gaplashamiz. Mayli. Ha. Uyizgacha kuzatib qo'yardim. Yo'q, shart emas. Shu yerda chiqib qolaman. Mayli. Sog' bo'ling. Rahmat. O'g'limni oyim olib qolarmikan? Bu yoqda ukamni oilasi bor. Nodiraga to'g'ri aytibdi. Begona uyga ko'nikib olishimga ham ancha vaqt kerak. Nima bo'lganda ham Nodir akani qo'ldan chiqarmasligim kerak. Erim vafotidan keyin ancha qiynaldim. Nodir akani hamma narsasi bor. Men bilan o'g'limni moddiy ta'minlay oladi. Uf, nimalar deyapman o'zi. Nima qilsam ekan? Boshim ham qotdi. Ko'chama-ko'cha kiyim sotishim jonga tegdi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshi kelyapsanmi, bolam? Yana boshingiz og'riyaptimi? Hey, bolam. Yoshing o'tgan sari hamma kasalliklar senga o'rnashib qolar ekan. Mana shu dorilar meni ushlab turibdi-da. Ey jonim, bolam. Meni ko'p qo'ya tur. Sen o'zingdan gapir. Xo'sh, Nodirjon bilan uchrashdingmi? Senga yoqdimi, bolam? Uchrashdik. Hammasi yaxshi, oyi. Aha. Ikkinchi yerga ko'ngil darrov o'zib ketarmidi? U o'g'limni vaqtincha sizda qoldirishimni so'rayapti. Menda? Mayli. Lekin tushunmayapman. Nega qoldirib ketishgan? Niyat qilyapti ekan? Voy, toba. Lekin ko'rinishidan hech unaqangi yigitga o'xshamagandi-ku? Yo'q, qarshi emas. Faqat u yerga borib, ko'nikib olganimcha Doniyorni sizga tashlab ketishimni xohlayapti. Bilasiz, uni ham o'g'li bor, uni ko'yniga qarashim kerak. Shunday degin. O'zing o'ylab ko'r, jon bolam. Sen uni bolasini boqsang, qarasang, o'zingni farzanding yoningda bo'lmasa, senga qiyin bo'ladi, bolam. Menga sira ham malol kelmaydi, bola. Lekin ukangni ham farzandlari bor-da, jonim bolam. Oyi, olib ketaman deb va'da berdilar, Nodir aka. Meni to'g'ri tushungin, jonim bolam. Men bir kasal, hech narsaga yaramaydigan odam bo'lsam, bolang men bilan birga yashasa qiynalib qolmasmikan? Bolam, agar boshida shunday gaplarni aytgan bo'lsa, rad javobini berib qo'ymabsan-da? Oyi, nimalar deyapsiz? Nodir aka yoqdi menga. Yaxshi odam. Men o'g'limni kelajagini o'ylayapman. Unga ota kerak. Ha.
Men nimayam derdim. O'zing bilasan bolam. Mayli. Bo'lmasa bolam, ukang kesina maslahatlashaylik. A? Oyi. Ukam ko'narmikan? Jahli juda ham tez. A, endi tushuntiramiz-da. Gaplashamiz bolam. Mayli oya, men kiyimlarimni almashtirib chiqay, ovqat qilaman. Xo'p. Oya, nimalar deyapsiz? Men ahvolimni ko'ryapsiz? İkide bolanı arayın karnını tuydur yapman. Uniz mazza kılıp erke tegip bro onu borasını bakarken de onu bolasın değil mi? Men bakamam mı? Alıp ketsin ozu bilen. Oye, sizden başızge bala okumasa işçi. O sizin nafakiyiz doğrular izden artmasa. Başızı artım ne makilasız ayı koysa işçi. Keliniz işte bosa. Onu bolası kim karaydı? Nege bunday değilsen bolam? Ahır o seni öpen. Bolası ise jiyaning. Nima bo'pti opam bo'lsa? Endi opam ekan deb boshimizga g'alva ortirar ekanmiz-da, oyi. Mana ko'rdingiz o'zingiz. Agar erini topganiga qanoat qilganda, eri chetelga ketib qolmasdi. Nima bo'ldi? Mana oqibati. Jim bo'l. Shu peshonasiga yozilgan ekan taqdir. Ha, endi yaxshi yashaylik. Bolamizning kelajagi uchun yaxshi bo'ladi deb o'ylaganda oyam. Seningcha opangni erdan ajralishi havasmi unga? Jon bolam, bunday gaplarni boshqa gapirma. Peshonada bu bolam. Peshonasidan o'rgildim. Hamma narsa insonni o'ziga bog'liq, oyi. Oyi, bir kattani, bir kichini gapiga kirish kerak edi-da. Xullas oyi, xafa bo'lasizmi yo'mi, uni bolasi menga kerak emas. Ana ja bo'lmasa yetimxonaga topshirsin. Keyin olib ketaveradi. Hey bola. Sen o'ylab gapiryapsanmi, a? O'z opangni bolasini yetimxonaga topshirishga qanday bu tiling boradi? Xo'p, oyi, xo'p. Bilganini qilsin. Men ishga kech qolyapman. Sizlarga gapirib ham bo'lmaydi. Bolam tushmagira. Sen opangdan o'tgan injiqsan, a? Mayli. Sen qaramasang men qarayman. Ha, bolasi tushmagura. Sen opangdan ham o'tgan injiqsan, a? Mayli, mana shu Doniyorbekka o'zim qaraganim bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Xo'sh. Xo'sh, Oydinoy. Meni taklifimni o'ylab ko'rdingizmi? Nima bo'ldi? Ha, kecha oyim bilan gaplashgandim. Ukam bilan maslahatlashadigan bo'ldilar. Ha, ukangiz fe'li menga ma'lum. Menimcha ukangiz kunmasa kerak-ku. Oyim kundiraman deb aytdilar. Ha. Hech ko'zim yetmayapti-da ukangizni ko'nishiga. Oyiz aytgan bo'lsalar, albatta ko'ndiradilar. Ukangizam rozi bo'ladi. Albatta, rozi bo'ladi. Mayli. Rozi bo'lsa yaxshi. O'g'lingizam kerakli qo'llarda bo'ladi. Siz ham xotirjam yashardingiz. Qaysi ona farzandi baxtli bo'lmasa, xotirjam yashaydi, Nodir aka? To'g'ri aytasiz. Aytdim-ku sizga, siz bizning uyimizga ko'nikkunizcha, albatta o'g'lingiz vaqtinchalik turib tursa, u yoqiga keyin albatta olib kelamiz. Maylimi? Ha. Ketdikmi? Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshimisan, Komiljon? Rahmat. Oyi, Doniyorbek maktabdan kelmadimi? Yo'q. Lekin ukang, mendan xafa bo'lmang-u opa. Hozirdan sizni bolangizni qabul qilmagan odamga turmushga chiqib nima qilasiz? Hozirdan bolangizni ko'rishni istamayapti. Unday emas, Komil.
Nodiraga vaqtincha deyaptilar. Ha. Hammasi shu vaqtinchalikdan boshlanadi. Voy. Agar rostdan ham unga tegsangiz, o'g'lingizni bolalar uyiga topshiring. Nima? O'ylab gapiryapsanmi? Doniyor u yoqda nima qiladi? Bu yerda nima qiladi? Oyimni ko'rib turibsiz ahvolini. Hey, bola. Senchi? Kelinchi? Jim bo'l. Meni yaqinlarim turganda men mehribonlik uyiga beramanmi bolamni? Menga ortiqcha dahmaza kerak emas, opa. Bolam. O'zimni bolalarim ham yetadi. Bo'ldi. Menga qara. Haddingdan oshma. Agar Doniyorbekka sen qaramasang, mana men o'zim qarayman. Sal uyali. Axir bu opang. Opangga yuzing ko'zing demay, ha gap qaytarishingni qara. İkita farzandinga berayotgan Alloh buni ham farzandiga o'zi rizq nasibasini beradi. To'g'ri, oyi. Men sizni o'ylayapman axir, oyi. O'ylama meni. O'ylama. Ikkalangam meni farzandimsizlar. Tavba qildim. O'ylab gapiryapsanmi, a? Men qanday qilib o'zimni nabiramni mehribonlik uyiga topshirib qo'yaman, bolam? Oyi, rahmat. Yaxshiyamsiz borsiz. Lekin sizni ham qiynab qo'yishni xohlamayman, oyi. Men hech qanaqasiga qiynalmayman. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Doniyorbek meni oldimda qoladi. Gap tamom va salom. Bilganinglarni qilinglar. Aycan. Ha? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Men tashlab ketyapsizmi? Yo'q, o'g'lim, kim aytdi senga buni? Sen shunchaki vaqtincha buying bilan yashab turasan. Keyin men seni kelib olib ketaman. Kelmasangiz-chi? Nimaga kelmasa ekanman, bolam? Kecha Sardor oyim kelmaydi. Seni biznikiga tashlab ketyapti dedi. Unaqa emas, bolam. Men kelaman. Axir buyingni ham yaxshi ko'rasan-ku, to'g'rimi? Ha. Buvim rosa yaxshi, menga mehribon. Faqat tog'im ko'p urushadi. Mayli, tog'ingga e'tibor berma. Bilasan-ku, rosa jahildor. Tog'ing seni yaxshi ko'radi. Xo'p, xo'sh, endi ovqatlanamizmi? Ha, qani ketdik. Voy, o'zim jonim. Tog'ingdan qo'rqayapsanmi? Ha? Qo'rqasanmi? Voy, o'zim toychog'im. Shoshma, qizim, shoshma. Qayergadir shoshayapsanmi? Ha, oyi. Nodir akani uyiga bormoqchi edim. Jon bolam, lekin o'g'lingni ko'rgani tez-tez kelib turgin, xo'pmi? Ha. Ko'rayapsan-ku meni, jonim bolam. Umrim qancha qolganini Xudo biladi. Oyi, unaqa demang. Men sizga ishonaman. Boshqa kimga ham tashlab ketardim. Ukamning ahvolini ko'rib turibsiz-ku. O jigarlariga umuman mehribon emas. Jon bolam, mayli qo'yaver. Ukangni ayblama. Xudo xohlasa, uni ham ishlari bir joyiga tushib ketsin. Hammasi joyiga tushadi, bolam. Endi hozir ishlari yurishmayapti-da, bolam. Oyi, sal yaqinlarini ham rozi qilish kerak-da, axir opasiman-ku. Jon bolam, qo'y. Asabiylashma. Undan ko'ra-chi. O'zingni o'yla. Xudo xohlasa hali hammasi yaxshi bo'lib joyiga tushib ketadi. Oyi, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukr, oyijon. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'p? Iloyim baxtli bugun. Tinib tinchib ketgin. Rahmat, oyijon. Ke. Kela qol. Sanjar? Hov, Sanjar. Hov, dedijon. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Bu meni polvonim, Oydinoy. Salom, Sanjarbek, yaxshimisan? Ey, o'g'lim. Nega ko'rishmayapsan? Ha? Bugundan boshlab Oydinoy opang biz bilan yashaydi. Menga o'zim moyim kerak. Ey, Sanjar. Nimalar deyapsan? Men senga tushuntirganman-ku. Oying boshqa qaytib kelmaydi. Nodir aka, qo'ying. Bolada, o'zim sekin gaplashib olaman. To'g'rimi, o'g'lim? Men sizning o'g'lingiz emasman. Ey, Sanjar, bo'ldi, jim.
Menga qara. Kattalar bilan bunaqa muomala qilmaydi, o'g'lim. Tushundingmi? Nodir aka, o'zim gaplashib olaman. Siz qattiq gapirmang. Bo'pti, mayli. Xo'p, kelishib olarsizlar. Albatta. Faqat kelishdiga kattalar bilan qo'pol muomala qilmaydi, bolam. Ha. Men hozir chiqaman. Hozir chiqaman. Sanjar, tanishamizmi? Sanjar, keling, ovqat suzdim. Sovumasdan yeb oling. Yemayman, qonim to'q. Voy. Tavba. Bunchalik ham erkak bo'lmasa. Kelgandan beri men bilan gaplashmaydi. Qanday qilib ko'ngliga yo'l topsam ekan? O'g'limni olib kelganimda balki u bilan o'ynab chalg'irmadi. Sanjar, kela qoling. Yemayman dedim. Oy. Sanjar nimaga ovqatga chiqmadi? So'ragandim, ovqatlangan shekilli, chiqmadi shunga. Ha, yaxshi, qorni to'q bo'lsa bo'lgani. Nima gap, tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Sanjarbek bilan sal chiqisha olmayapmiz. Oydin, sen onasan-ku, tilini topishga harakat qilgin. Bilaman, senga ham oson emas. Yosh bolani aldab-suldab yo'lga solish oson. Nodir aka meni qabul qila olmayapti. Begona sirayapti. Shunaqa bo'ladi-da o'zi boshida. Endi o'zingga ayon. Ayolim o'tgandan keyin onasini qo'msayapti, sog'inayapti. Unga ham oson emas. Faqat azgina ko'ngliga qo'l urib ko'rib, sal ko'nikib olsa, o'ziga kelib qoladi. Sen kabi ayol onalik qilsin deb niyat qilyapman. Baraka top, rahmat. Hali ham shunchalik. O'zingga ko'niktirib, o'zing ham uyimizga ko'nikib qolganingga rahmat. Rahmat. Harakat qilaman. Baraka top. Qani? Ovqatni oling. Ol. Juda mazali bo'pti. Tushundingmi? Hoziroq borib uzr so'raysan. Hoziroq borib uzr so'raysan. Hey, nima qilyapsan? Nevaramni qo'yib yubor. Nima qilyapsan? Qo'yib yubor. Tegma. Oy. Hey, shu nevarangizdan qurib ketsin, oyi. Olib qolmayin desam ham dahmaza qilib olib qoldingiz. Menga qara, shu murg'ak bola senga nima qilyapti, ha? Bechora bolani buncha qiynamasang, ha? Olib ketsin qizingiz, oyi. Shu bugunoq olib ketsin. Kecha o'g'limni uribdi. Buni dastidan kuni yo'q, oyi. Uyat. Uyat senga. Nega bolalarni sen o'rtasiga tushasan? A? Bolalar bir-biri bilan urushib, janjallashib katta bo'ladi. Hey, opangdan qanday ayb o'tdiki, bechora bolasidan alamingni olasan? Sizga bir gap aytib bo'ladimi o'zi, oyi? Og'rimagan boshingiz og'ritib mana. Shu bolani olib qoldingiz. Og'rimayaptimi? Ey. Hey. Jonga tegdi. Bolam, sen qo'rqmadingmi? Tog'ingdan xafa bo'lma. U seni yaxshi ko'radi. Xo'pmi? Voy, esim qursin. Axir men senga ko'pgina narsalar olib qo'ygandim. Qani yur jonim bolam, yur. Qani, o'tir bolam. Voy, o'zim o'rgilay. O'zim o'rgilay. Jonim bolam. Jonim bolam. Voy. Alo? Qayerda yuribsan? Ko'chaga chiqqandim, hozir boraman. Ko'chada nima qilasan? Uyda Sanjarda qorni och o'tiribdi. O'zing bilan olib chiqib ketsang bo'lmaydimi? Xo'p, xo'p, hozir boraman. Tezroq kel. Xo'p. Koshki bu bola men tayyorlagan ovqatni yesa. Voy, o'zimmi? Bolamdan o'rgilay. Mana. Lala, mana, mana. Mana sizga. Doniyorbek, oling. Oling.
Ve ho. Ayımı sağandım. Ayım kaçan keladı? Keladı bolam. Keladı. Bu masacı bolam. Bugün oyunga qo'ng'iroq qilamiz. Albatta keladi bolam. Buvi, oyim boshqa dadani oldiga ketdilarmi? Yo'q. Kim aytdi senga bu gapni? Tog'ammi o'g'li. Yo'q. Unaqa emas, jonim bolam. Senchi, u bolalarning gapiga quloq solmagin, xo'pmi? Xo'p. Voy, shirinliging erib ketay deyapti-ku. Qani ochib yevachi. Aç bir yuva. Al. Hazır. Oy kızım ey. Ne kadar kıp koydun ya. Balayını taşlayıp gittin. Balayın bir çara seni sağınıp cüda kıynal yaptı. Ne kadar kıp koydun. Şıkılıp yerine insaf verip. Balayını ap gittinler de. Şırın mı? Ha. Ah, şirin. Sizam şirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oydin. A ko'chada nimalar qilib yuribsan? Sanjar uyda och o'tiribdi. Ko'chaga chiqqandim, ozroq aylangani. Nega aylanasan, ha? Seni ko'nglingga aylanish chiqqanini qara. Ha, o'g'limiz osh o'tiribdi-ku. Uyga bozorlik qilishga chiqqandim, shunga. Ha, bozorlik qilishni o'zimga aytsang bo'lardi-ku. Olib kelardim. Nodir aka, o'g'lingiz och qolmaydi. Ana muzlatkich to'la ovqat. Koshki men tayyorlagan ovqatni yesa, qanchasini to'kib tashadim. Hey, bitta ovqatni bolaga yedira olmasang, nima qilib o'tiribsan, ha? Ha, kelganingdan beri o'z o'g'lim bilan bir tayinli gaplashganing ham yo'q. Birga o'tirganingni ko'rganim ham yo'q. O'zicha sen kelganingdan beri na kuladi, na tayinli gapiradi o'g'lim. Nodir aka, o'zi xohlamasa men nima qilay? Majburlamayman-ku. Endi oydan yo'lini topmasang bo'lmaydi. Senga bekordan ko'chama-ko'cha aylanib yurishing uchun uylanganim yo'q-ku. Senga sharoitni tushuntirdim. Mana shu o'g'limga onalik qilasan dedim. Mehr berasan dedim. Albatta seni o'g'lingni ham olib kelamiz deganman-ku. Azgina ko'nikib olsin. Sen ko'nikib ol bir-biringlarga. Demak, bolangizga enaga kerak ekanda. Meni bolamchi. Har kuni uni o'ylayman. Tushunib turibman. Shuning uchun tezroq til topishib olsang, albatta o'g'lingni ham olib kelardik. Birga o'rtoq bo'lib, do'st bo'lib, mana shu yerda yuradi. Maqsadim ham shu. Tushunyapsanmi? Tushundim. Mayli. Bo'pti. Sanjarga qarayver. Ovqating bormi o'zi? Bor. Bo'pti. Ish qilib qizim tinchmikan? Nimaga qo'ng'iroq qilmadi ekan? Oyi, yaxshimisiz? Ha. Rahmat o'g'lim. Nima bo'ldi? Yana o'zingiz yomon his qilyapsizmi, oyi? Yo'q. Yaxshiman, bolam. Shu opangni o'ylab o'tirgandim-da, bolam. Ey, sizni o'ylasin u, oyi. Mana yerga tegib sizdan bir marta bo'lsa ham xabar oldimi? Rosa o'lib turgan ekanda o'zi, ha? Oyi, sizni o'ylasin u. Nega siz doim uni o'ylashingiz kerak, ha, oyi? Nega o'ylashingiz kerak? Unday dema, jon bolam. Axir opang seni o'z yelkasida ko'tarib katta qilgan, jon bolam. Ha, bilaman. Men ham uni yaxshi ko'raman. Nima qilay, oyi? Nima qilay? Shunaqa beboshliklarini ko'rib qonim qaynab ketyapti-da. Bitta gapni quloqiga olsa ham mayli ekan, oyi. Mana o'zingiz bilasiz, urushib ham ko'rdim, lekin siz faqat erkaladingiz. Oyi, men hech ham opamga yomonlik bo'lsin demaganman. Shunchaki boriga qanoat qilganda balki hammasi yaxshi bo'lardi. Mayli bolam, mayli. Axir u ham bolalarini kelajagini o'ylaganda, jonim bolam. Ey bolam,
Sen bilen bizni yorug'imiz boshqa. Endi bu yog'iga to'rimdan ko'rib yaqin bo'lsa. Unaqa demang, oyi, unaqa demang. Ana, Xudoga shukr, seni bolalaring ham katta bo'lishyapti. Keyin hammasi Allohdan. Peshonada nima yozilgan bo'lsa, o'shani ko'radi, bolam. Menga qara. Sen opangdan o'pkalamagin, xo'pmi? Tushundingmi? Xo'p, oyi, xo'p. Nima bo'lganda ham baribir qizingiz tarafini olasiz-a, oyi. Ha, oyi, men bolalarni azgina aylantirib kelay deb ko'chaga chiqib ketayotgandim. Voy, jon bolam. Shu bolalaringa qo'shib Doniyorbekni ham birga olinglar. Ajratmasdan bolalaringa qo'shib olgin. Xo'p, oyi. Bo'ling, keyin tirib chiqing, oyi. Voy, o'zimni mehribon o'g'limdan o'rgilay. Ha, hozir. Doniyorbek? Hoy, Doniyorbek. Qayerdasan? Oyim. Tog'ang seni o'ynatgan otdi. Sanjar, ovqat yemading. Hech bo'lmasa meva yegin. Yemayman. Nimaga yemaysan? Qorning ochku. Ol, yeva. Sizni qo'lingizdan narsa yemayman, siz yomonsiz. Sanjarbek, qo'limga nima qildi? Nima yomonlik qildim senga? Meni ham sen tengi o'g'lim bor. Har kuni seni ko'rsam, o'g'limni ko'rgandek bo'laman. Shunday bo'lsa ham senga yomonlikni ravo ko'rmayman. Siz oyimning o'rniga kelgansiz. Bunaqa dema. Hamma onalar ham farzandini yaxshi ko'radi. Bilaman. Senga og'ir. Lekin sen shunga ko'nikishing kerak. Ya'ni menga. Seni yaxshi ko'raman. Senga mehrimni bergim keladi. Lekin sen imkon bermayapsan menga. Qaniydi o'g'lim Doniyorni ham shu yerga olib kelsam. Sen bilan do'st bo'lardi, birga katta bo'lardinglar. Buning ustiga ilmi tekib ketgan ekan. Ular shahar og'ushidagi yovvoyi tabiat olam. Çay. Bolasini sog'inyapti. Shuning uchun mening o'g'limga mehr bera olmayapti. Agar o'g'lini bu yerga olib kelsa, meni o'g'lim bilan ishi bo'lmay qolsa-chi? Bir yo'lni topishim kerak. Bolam, seni juda sog'indim. Men ahmoq onangni kechir. Kelajagimizni yaxshilayman deb seni sarson qilib turmushga chiqdim. Bu esa kelishingni istamadi. O'z bolasiga mendan mehr so'raydi. Lekin o'zimni bolam boshqa joyda mehrga zo'r bo'lib turganda, qanday qilib birovni bolasiga mehr bera olaman? Nega Nodira ke meni tushunmaydi? Mayli, peshonamda borini ko'raman. Ertaga yo'q ketaman. Hammasiga chidayman. O'g'lim yonimda bo'lsa bo'lgani. Agar o'g'limni qabul qilsa qaytaman. Bo'lmasa yo'q. Injiq bolasini ko'ziga tikilib o'tirish jonimga tegdi. Hali ishdan qaytishimda ro'zg'oringa nima kerak bo'lsa aytarsan. Xo'p. Mayli. Sanjar? Sanjar. Ho, dede. O'g'lim, bo'ldingmi? Bola qol, seni maktabga tashlab ketaman. Az sumkamni olay. Sanjarbek, men olib chiqaman. Yo, o'zim olaman. Sal ko'ynini olishim qiyin bo'lyapti. Ha, hech qisi yo'q, hali o'zim gaplashaman. Bo'ldingmi bolam, bola qol. Hozir. Qattiq gapirib qo'ymayman faqat. Yo, mayli, xo'p. Hali ham ancha o'ziga kelib qoldi. Bo'ldingmi Sanjar? Ha, bo'ldim. Ketdik. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi boringlar. Yur.
Qani bola qol. To'xta bolam. Sen ha deb onangni qiynavermagin, xo'pmi? Dada onamas-ku. Endi onang. Nima qilay o'g'lim? Endi onangni qaytara olmaymiz. Sen kap-katta yigitsan-ku. Agar meni xafa bo'lmasin desang, oying bilan yaxshi muomalada bo'lgin, xo'pmi bolam? Uni boshqa joyda ham o'g'li bor ekan-ku. Ha, bor. Ha, nima bo'pti? A boshqa bolani onasi-ku, menga qanday ona bo'ladi? Senga ham ona bo'ladi. Mana ko'rasan. Qani o'tir. Hozir mana kelyapman. Assalomu alaykum, boy. Va alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Jonim bolam, keling. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Oydin yaxshimi? Yaxshi. Bolalar yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Jon bolam, qani yuring, ichkariga kiring. Ichkariga. Mayli, mayli. Men bir ro'yga kirdim. Boshqa safar. Choy tayyor. Ishga shoshyapman, oyi. Boshqa safar. Rahmat. Men Doniyorbekni olib ketgani keluvdim. A? Oye, o'ylab qarasam, hammamiz birga yashashimiz kerak ekan. Voy, jonim bolam. Iloyim, iloyim umringizdan baraka toping. Ha, Doniyor hozir maktabda. Jon bolam, bizni ham nima qilishni bilmasdan boshimiz qotib turdi. U ham onasini sog'inadi jonim bolam. Hammasini to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat sizga. O'zi boshdan noto'g'ri ish qilgan ekanman. Birga yashashimiz kerak ekan. Doniyor uydami? Voy, ha voy. Doniyor maktabda hozir bolam. Shunaqami? Ha. Bolam, bo'lmasa bunday qilaylik. Doniyor maktabdan kelsa, men narsalarni hammasini olib birga tashab kelsam bo'ladimi? Yaxshi bo'lardi. Oydin ham xursand bo'lardi. Albatta. Kutamana bo'lmasam, oyi. Borasiz. Ne durgulsin bu. Bo'pti. Kutamiz sizlar bunda. O'zingiz olib kelarsiz. Mayli oyi. Yaxshi o'tiring. Rahmat bolam. Xo'p. Borasizlar, ha? Xo'p. Voy Xudoga shukr. Voy Allohga shukr. Voy Alloh jonim. Voy o'zingga shukr. Behisob shukr. Sanjar, nima qidiryapsan? Qonim ochdi. Ha, ovqat qilyapman hozir. Tayyor qilib beraman, xo'p? Meni yogurtim bor, o'shani yeyman. Hozir yogurt muzdi. Issiq ovqat yeb ol, keyin yogurt ichasan, xo'p? Yemayman, kerak emas. Sanjar. Bugun anoq ketaman. Charchadim. Bu bolaga onalik qila olmayman. Nodirakka kesilni gaplashib olaman. Xo'sh. To'g'ri yechibsan. Qani? Mana bu yoqdan davom etasan, xo'pmi? 4-chi masala. Yoz. Choy iching. Rahmat. Nodir aka. Ha? Sizga bir gap aytmoqchi edim. Qanaqa gap ekan? Tinchlikmi? Men uzoq o'yladim. Va yanglishganimni bildim. Xo'sh. Men haligi. Sen yozaver. Ha. Ha.
Hozir, o'zim qarayman. Xo'p. Kelinglar, yuringlar, yuringlar. Qani yur bola. Barakalla. Doniyorjon, kiraver. Yuraqqa. Keling oyi, keling. Oyijon, kiravering. Voy. Kelinglar. Voy oyi. Doniyor. Voy, qani bolam, bolam. Bolajonim. Oyijon, seni sog'inib ketdim. Sog'inib ketdim seni. Oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisam. Sog'inib ketdim. Mena, o'zi shu kunlarda bormoqchi bo'lib turdim oldingizga oyijon. Endi bunga hojat yo'q. Doniyor doimo yonimizda bo'ladi. Nima? Rostdanmi? Ha. Ilohim, umridan baraka topsin Nodirbek. Shu qarorga kelibdilar. Qarasam, qiziz Doniyorsiz rosa qiynaldi. Ha. Mehri yarim bo'lib yurmasin deb shu qarorga keldim. Rahmat jonim bolam, hammasini tushunganingiz uchun rahmat. Rahmat Nodir aka. Umringizdan baraka toping Nodir aka. Sizlar ham sog' bo'linglar. Isming nima? Sanjar, senikichi. Meniki Doniyor. Sen yangi kelgan oyimning o'g'limisan? Ha, senchi? Sen yangi dadamning o'g'limisan? Yashaylar. Qanoyi, yuring. Oyijon. Yuring. Yuring, yuring. Voy, bolasi tushmagirlar ey. Rasmiy ish joyisiz. Ipoteka kreditini olish biz bilan oson.